Hammaga assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsizlar. Bu videoda sizlarga ubi pay tortini tayyorlashni ko'rsatib beraman. Bu tortni kanalimni kuzatuvchilar tomonidan istalganligi uchun tayyorladim. Umid qilamanki, sizlarga ma'zur keladi. Tortimizni tayyorlash uchun birinchi bo'lib quruq massamizni, unimizni, kakaoni, razrix etilimizni solib aralashtirib olamiz. Hammasi yaxshi aralashgandan keyin bu yerda alohida idishda xona haroratida erigan yumshoq sariyog'ga shakarimizni qo'shib yaxshilab mikser qilishimiz kerak. 2-3 daqiqa mikser qilamiz. Sariyog' bilan shakarimizni mikser qilib olganimizdan keyin tuxum soldim. Tuxumni bitta de kilosini emas, ikki bo'lib soldim. Har birini sogandan keyin yaxshi mikser qilamiz. Shu 3-4 daqiqacha mikser qilishimiz kerak. Qanchalik yaxshi mikser qilsak, shuncha yaxshi bo'ladi. Keyin sutimizni 3dan 1 qismini soldim va mikserimizni eng past skorisida, ya'ni 1 ga qo'yib turib mikser qildim. Keyin quruq massani soldim. Quruq massani ham hammasini emas, biroz qismini soldim. Quruq massani soygandan keyin ham qolgan sutimizni hammasini solib yordim va mikserni eng past darajasida mikser qildim. Quruq massamizni yana biroz qismini solib oldim. Quruq massani umumiy 3 bo'lagi bo'lib turib soldim. Endi bu yerda 100 mg qaynoq suvga 1 qoshiq kofeni solib eritib oldim. Agar kofe solish xohlamasangizlar, suv solsangizlar ham bo'ladi, lekin suvingizlar issiq bo'lishi kerak. Bu kofe yaxshilab erigandan keyin mana shu xamirli massamizga hammasini solib oldim. Qolgan oxirgi, ya'ni 3-chi marotaba quruq massamizni ham solib past darajada mikser qilamiz. Xamirimiz ham tayyor bo'ldi. Endi bu xamirimizni 4 bo'lagiga bo'lib oldim. 4 bo'lagiga bir xilroq bo'lish uchun bir xil 4 ta kosa qo'yib turib bo'ldim. Men bu xamirimizni 25 sm'lik qolipga solib turib pishirib oldim, kattaroq qolip. Agar sizlar kichkinaroq bo'lishini xohlasangizlar, 20 sm'lik qolipda ham pishirishingiz mumkin. Bunda bo'yi balandroq bo'ladi, lekin 5 qavat qilsangiz ham bo'ladi. Bu yog'ini o'zingizlarning xohishingizga qarab turib qovurasizlar. Bo'yi pastroq bo'lishini xohlagan uchun ham kattaroq qolipda qildim. Mana buni videoda ko'rib turganingizdek, yaxshilab hamma joyiga surtib chiqishingiz kerak. Yaxshi tekis yoyilishi kerak iloji boricha. Qizib turgan duxovkada 180 darajada 15-20 daqiqa pishirib olinadi. Pishganini bilish xohlasangiz, gugurt cho'p kirgizishingiz ham mumkin, zubichka o'shanda bilinadi. O'zikida ham chiqib ketadi pishgandan keyin. Mana xamirimiz ham tayyor, ko'rib turganingizdek. Endi kremini tayyorlaymiz. Men tvorogli krem tayyorladim. Bugun tvorogli krem uchun birinchi tvorogni 150 g qaymoqni, shakarimizni va vanilinni solib mikser qilib oldim, yaxshilab krem holiga keltirdim. Lekin bu vubay tortiga boshqa kremni ham tayyorlashadi. Masalan, smetanaga faqat saxarni pudrani qo'shib, osonroq u krem ham yaxshi bo'ladi, yana yogurtli kremni ham qilishadi. Tvorogimiz ezilib, krem holiga kelgandan keyin 300 g muzdek qaymoqni solib, bu yerda alohida idishda 50 mg suvga 2 choy qoshig'ida jelatinni solib, bannoy qilib eritib olib, oz-ozdan mikser qilayotgan paytimda mana qo'shib turdim. Kremimiz tayyor bo'lganini qattan bilamiz. Kremimiz mana shu videoda ko'rib turganingizdek, biroz iz tushgandan keyin, mikseringizni ko'targandan keyin, bunda shu kremni olganingizdan keyin oqib-oqib ketmasa, kremimiz tayyor holiga kelgan bo'ladi. Mana endi kremimizni ham maxsus idishchamizga solaman. Buni endi tortlarimizni yopishtirishni boshlaymiz. Lekin xamiringiz albatta yaxshi sovigan bo'lishi kerak. Agar yaxshi sovmagan bo'lsa, erib ketib qoladi krem, o'zingizga ma'lum.
o'rtasiga krem siqqaninglarda mana krem siqadigan moslamalarni yonmachasiga qilib turib siqmanglar. Unda krem ko'p chiqib ketib qoladi. Agar tekis tushirib turib siqsanglar, o'shanda kamroq krem siqiladi. Yetadi shunda kremingiz ham, yetmay qolmaydi. Mana ko'rib turibsizlar, videoda birinchi yonmachasiga siqdim-a, ko'p krem siqildi. Uni ham tekislab olamiz, lapatgichamizda. To'rtta biskvitini qog'ozdan olayotganinglarda, bir-biriga yopishtirayotganinglarda juda ham ehtiyotkorlik bilan harakat qilinglar, chunki yumshoq bo'lganligi sababli bo'linib ketishi ham oson. To'rtimizni hammasini yopishtirib bo'lganimizdan keyin 1 soatga xaladinniyi muzlatib qo'yib qo'yamiz kesishdan oldin. 1 soat muzlab chiqqandan keyin men ustiga tvorogdan chiqarilgan shokolad sepdim. Sizlar yana o'zingizlar xohishingizga ko'ra bezatishingiz mumkin. Glazurlar ham qilishadi buni ustiga, shokolad ganajlar yoki mevalar bilan o'zingizlarning fikusingizga qarab bezatasizlar. Tortimiz ham tayyor bo'ldi. Hammaga yoqimli ishtaha. Agar videomni yoqtirgan bo'lsanglar, like bosishni va yangi videolardan xabardor bo'lish uchun Dunyo oshxonasi kanaliga obuna bo'lishni unutmanglar. Dunyo oshxonasi kanalini Instagram va Facebookdan ham kuzatib borishingiz mumkin. Hammanglarga e'tiboringiz uchun katta rahmat.